Efirde Azadlık Radyosu. Assalamu alaykum. Toshkentda soat 9, bugun 26 aprel payshanba. Ozodlikda kechki jonli ishtirish davom etmoqda. Pragadagi studiyada Mehribon va Barnon var. İkinci 5 aprel günü doldan sonra Toshkent ko'chalarini suv bosdi. Gidrometeorologlar bunday ob-havo 30 aprelgacha davom etishini kutmoqda. 30 kislogacha yomg'ir berilgan. Nima qoldiro? 28, 29 aprelda yomg'ir. Erkaklarning choragi chekishga ruju qo'ygan O'zbekiston jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tamakiga qarshi kurash bo'yicha konvensiyasiga qo'shildi. 26 aprel Chernobil fojiasi 26 yilligi xotirlangan sanada falokatni bartaraf etgan o'zbekistonliklar xotirlandi. Bulardan endi 93% uje umumiy 3-chi, 2-chi guruh nogironlikka chiqqan. Erkin mikrofonga bog'langan tadbirkorlardan biri plastik kartochka va terminallar vositasidagi savdo qimmatga tushayotganidan nolidi. Hokimiyat, nalog, plastikka savdo qilinglar deydi, lekin biz plastikka savdo qilsak bankrot bo'lamiz. 26 aprel kuni filologiya fanlari doktori professor Najmiddin Komilov 73 yoshda olamdan o'tdi. U kishi xotirasiga bag'ishlangan eshittirish ham bugungi dasturda. Shuncha buyuk olimligiga qaramasdan kamtar, yaxshi inson edilar. Hozir esa shu soatgacha olingan xabarlar bilan Mehribon mikrofon oldida. Marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Kecha Toshkentda kuchli do'l aralashi yoqqan jala natijasida shaharning ko'plab ko'chalarini, jumladan Intercontinental mehmonxonasi va Minor metrosi oldidagi katta yo'lni suv bosgan. Toshkentliklarning Ozodlikka xabar qilishicha shaharning ayrim ko'chalaridagi suvning balandligi 40-50 metrgacha to'g'ri kelgan. Buning natijasida poytaxtda avtomobil qatnovi izdan chiqqan. Shaharning ayrim tumanlarida elektr ta'minotida uzilish bo'lgan va telefon tarmoqlari ishlamay qolgan. 24 aprel kuni Samarqand shahrida ham kuchli jala yog'ishi ortidan ayrim ko'chalarni suv bosgani xabar qilindi. Insoniyat tarixida eng mudhish atom fojiasi deya atalgan Chernobil halokatiga bugun 26 yil to'ldi. Hozirda o'zbekistonlik Chernobilchilarning deyarli 10dan 1 qismigina tirik qolgan. Chernobil halokati oqibatlarini tugatishda O'zbekistondan 10 mingga yaqin kishi qatnashgan edi. Toshkent shahar Chernobil jamg'armasi raisi maslahatchisi Sobit Zufarovning ozodlikka aytishicha tirik qolgan Chernobilchilarning ham hammasi nogiron. Mana hozirgi kunga kelib shu Chernobil fojiasini batafsil qatnashganlardan umumiy respublikamiz bo'yicha 728 ta odam qolgan. Bulardan endi 93% uje umumiy 3-chi, 2-chi guruh nogironlikka chiqqan. 1986 yilning 26 aprelda Chernobil AESda ro'y bergan portlash oqibatida Ukraina, Belarus va Rossiya g'arbidagi mintaqalarda yashovchi 330 ming odam evakuatsiya qilinganida. BMT ma'lumotiga ko'ra, Chernobil fojiasi oqibatida taxminan 4 ming odam halok bo'lgan. Xalqaro xabarlar: Pokiston Oliy sudi bosh vazir Yusuf Rizo G'iloniyni sudga behurmatlik qilganlikda aybdor deb topdi va lekin unga nisbatan qamoq jazosi belgilamadi. 6 oylik qamoq jazosiga tortilish xavfi ostida bo'lgan G'iloniy sud zalida faqat bir necha daqiqagina ramziy ma'noda hibs qilindi. Pokiston Oliy sudi 2008 yilda Shveysariyada ochilgan korrupsiyaga oid ishni qayta tiklash bo'yicha qaror chiqarib, amaldagi prezident Osif Ali Zardorini 1990-yillar oralig'idagi faoliyati bilan bog'liq korrupsion jinoyatlarda gumon qilgan va bu yuzadan tergov o'tkazishga hukm qilgan edi. G'iloniy Osif Ali Zardori prezident sifatida daxlsizlikka ega bo'lgani uchun sud qarorini bajarmaganini bir necha bor ta'kidladi. Suriya davlat matbuotiga ko'ra, Xama shahrida sodir bo'lgan kuchli portlash oqibatida bugun kamida 16 kishi halok bo'lgan, biroq muxolifatchilar portlash tufayli 50 dan ziyod kishi qurbon bo'lgani haqida xabar qildi. Rasmiylar portlash isyonchilarning ehtiyotsizligi natijasida kelib chiqqanini ta'kidlamoqda. Londondagi suriyalik inson huquqlari himoyachilari BMT kuzatuvchilaridan portlash sabablarini o'rganishni so'radi. Suriyada tinchlik rejasi 12 apreldan kuchga kirganiga qaramay, uni buzish holatlari ko'plab kuzatilayotgani haqida xabarlar mavjud. Muxolifatchilar payshanba kuni harbiylar tomonidan kamida 7 kishi o'ldirilganini aytmoqda. Bugun Osloda 10 minglab norvegiyalik Andres Breivikka qarshi norozilik namoyishiga chiqdi. Namoyishchilar shahar ko'chalari bo'ylab Kamalak bolalari qo'shig'ini jo'r bo'lib kuyladilar. Breivik ushbu qo'shiqni marksistik targ'ibot namunasi deya qoralagan edi.
Oslo mahkamasida Breivikka qarshi sud jarayonlari davom etmoqda. Breivik Oslada sodir etilgan va 8 kishining o'limiga sabab bo'lgan portlashlar uchun hamda Utoya orolida 69 kishini otib o'ldirgani uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan. Bugun Islomobodda AQShning Afg'oniston va Pokiston bo'yicha maxsus vakili Marks Grossman Pokiston armiyasi qo'mondoni general Ashfaq Parvez Qayoni bilan muzokaralar o'tkazdi. Muzokarada Afg'onistondagi NATO qo'shinlariga mo'ljallangan ta'minot yuklarini Pokiston hududi orqali olib o'tishni qayta tiklash masalasi muhokama qilindi. Rasmiy Islomobod o'tgan yil NATO havo amaliyoti chog'ida 24 nafar pokistonlik harbiy halok bo'lgach norozilik sifatida Afg'onistondagi NATO harbiylariga yetkazilayotgan ta'minot yuklarini Pokiston orqali o'tishni taqiqlab qo'ygan edi. Afg'onistonda O'zbekiston Islomiy harakatining yana bir a'zosi qo'lga olindi. Bu xabar tafsilotlari bilan Kobuldan Olim Ko'hkan. Xalqaro harbiy kuchlar bir xabarnoma tarqatib, O'zbekiston Islomiy harakatining faoli chorshanbadan panshanbaga o'tar kechasi Afg'onistonning Maydonvardak viloyatiga qarashli Saydobod tumanida qo'lga olinganini ma'lum qildi. Ushbu xabarnomada mazkur jangarining ushlash uchun afg'on va xalqaro harbiy kuchlar ishtirokida o'tkazilgan harbiy amaliyot natijasida bir nafar jangari tolib qatl etilgani ham qayd etilgan. Shuningdek, amaliyot jarayonida boshqa ikki afg'on jangari ushlangan. Toliblar tomoni haligacha bu haqda aksilamal bildirmagan. Kobulda muxbirimiz Olim Ko'hkan xabar edi. Ozodlik to'lqinlarida shu soatgacha olingan xabar va yangiliklar bilan tanishdingiz. Bugungi dasturimizga hozirlangan lavhalar taqdimotiga o'tamiz. 25-aprel kuni Toshkentda kuchli do'l aralash yoqqanjala natijasida shaharning ko'plab ko'chalarini suv bosdi. Toshkentdan olingan xabarlarga ko'ra, shaharning ayrim tumanlarida elektr ta'minotida uzilish bo'lgan va telefon tarmoqlari ham ishlamay qolgan. Mavzuga oid boshqa tafsilotlar bilan hamkasbim Mehribon. Chorshanba kuni do'l aralash yoqqan kuchli jala natijasida Toshkent shahridagi aksar ko'chalar, jumladan Intercontinental mehmonxonasi va Minor metrosi oldidagi katta yo'lni suv bosib ketgan. Toshkentliklarning Ozodlikka xabar qilishicha, shaharning ayrim ko'chalaridagi suvning balandligi 40-50 santimetrgacha to'g'ri kelgan. Buning natijasida poytaxtda avtomobil qatnovi izdan chiqqan. Yo'llardagi suv natijasida avtomobillar yarmigacha suv ostida qolgan. Avtobus bekatlarini ham suv bosgani bois yo'lovchilar avtobusga chiqish imkonidan mahrum bo'lgan. Shaharning ayrim tumanlarida, jumladan Yuzrobod va Ipak yo'li ko'chalaridagi mahallalarda elektr ta'minotida uzilish bo'lgan va ayrim tumanlarda telefon tarmoqlari ishlamay qolgan. Toshkentlik 64 yoshli Abduqahor akaga ko'ra, bir sutka davomida kuchli jala yoqqan, lekin u yashaydigan hududda talafotlar kuzatilmagan. Bir sutka yog'di, lekin rosa yog'di. Shunaqa yog'magan hech qachon. O'zi jaladi, jala. Kel. Bunaqa yog'magan, bunaqa bo'lmagan, mana 64 yoshga kirgizmas. Lekin bir sutka ro'na bir sutka yog'di. Bu ko'p joyga olib ketdi, lekin shaharda buncha emas edi, shaharda masalan. Lekin shahar chetroqlarda menimcha chato bo'ldi yo'q. Qibraylik G'ofurjon akaning aytishicha, Favqulodda vaziyatlar vazirligi kuchli yomg'ir yog'ishi oldidan aholini ogohlantirgan. Rosa chelaylab quydi. Vopshim, strashni do'l bo'lmadi Qibrayda. Lekin buni MCS qizim uzatgan telefonlarga. 21-dan 25-gacha Poprigorno rayon respublika shunaqa bo'ladi degan. Ha, juda shunaqa bo'ldi. Yerlarni o'yvardi, yomlar mar hollarini. O'yvardi, suvni ko'pligidan bir yarim metr o'yvardi. Toshkent gidrometeorologiya markazidan olingan ma'lumotga ko'ra, chorshanba kuni yoqqan jala bir oylik yog'ingarchilikning 40%ga to'g'ri kelib, yog'in miqdori 27 mm tashkil qilgan. Gidrometeorologlarning xabariga ko'ra, Toshkentda yomg'ir yog'ishi 30-aprelgacha davom etadi. Ertaga havo o'zgaradi, 30-chislogacha yomg'ir berilgan. Nima qoldiroq? Demak, yana yomg'ir yog'ishi mumkin? Albatta, ha. 28-29-aprelda yomg'ir, ertaga yomg'ir yog'ishi mumkin. 24-aprel kuni Samarqand shahrida ham kuchli jala yog'ishi ortidan ayrim ko'chalarni suv bosgani xabar qilindi. Ozodlik to'lqinlarida siz hozirgina eshitganingiz xabarga oid Toshkent shahrida, ya'ni kuchli jala oqibatida suv bosgani haqidagi mavzuga oid foto suratlar, video lavhalar internetdagi veb-saytimizga joylandi. Foto suratlarning ko'pchiligi Facebookda ham paydo bo'ldi. Bundan tashqari Ozodlikning mobil muxbirlari yo'lladi, shuningdek video lavhalar, xususan Samarqanddan yo'llangan video Ozodlikning muxbiri tomonidan yo'llandi. Bundan tashqari o'zbek tilidagi internet nashrlarida chop etilgan videolar, barcha foto video materiallarini jamlab internetdagi veb-saytimizda
Toshkentni sel bosdi mavzusidagi maqolaga joylashtirganmiz www.ozodlik.org veb-saytiga kiring. Ozodlikning qaynoqqina xabarlari Twitterda. O'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam-baqadam Ozodlikning Twitterdagi xabarlar lentasida kuzating. Eslab qoling, Twitterda maqola va lavhalarimizdan o'rin olmagan qiziq-qiziq gaplar ham bo'ladi. twitter.com Ozodlik radiosi. O'zbekiston Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tamakiga qarshi kurash bo'yicha konvensiyasiga qo'shildi. Bu haqdagi farmonni prezident Islom Karimov 25 aprel kuni imzoladi. Mazkur konvensiyaga ko'ra, hukumat chekishga qarshi kurashga qaratilgan choralarni ko'rish majburiyatini o'z zimmasiga oladi. Chekish ko'plab mamlakatlar qatori O'zbekiston uchun ham dolzarb muammo bo'lib qolmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bergan ma'lumotlarga ko'ra, o'zbekistonlik erkaklarning choragi tamaki chekishga rujuk qo'ygan. Prezident Islom Karimov O'zbekiston Respublikasining tamakiga qarshi kurash bo'yicha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti konvensiyasiga qo'shilishi to'g'risidagi farmonni 25 aprel kuni imzoladi. Bunga oid qonun Oliy Majlis quyi palatasi tomonidan joriy yil 6 mart kuni qabul qilingan va Senat tomonidan 23 mart kuni tasdiqlangan edi. Konvensiyaga ko'ra, unga qo'shilgan davlat tamakiga qarshi kurashga qaratilgan choralarni ko'rish majburiyatini o'z zimmasiga oladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasi mutaxassisi Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda bu choralarga nimalar kirish haqida gapirib berdi. Bu konvensiya, dedi mutaxassis, tamaki ishlab chiqarish sanoatiga nisbatan ma'lum cheklovlarni qo'llashga oid urinishlarni uyg'unlashtirish uchun kerak, chunki bu muammoning asosiy jihatidir. Shuningdek, bu choralarga tamakini jamoat joylari, restoran, transport va shunga o'xshash joylarda cheklash, tamaki mahsulotlarini har qanday ko'rinishda reklama qilishni taqiqlash kabilar kiradi, dedi ismini aytmasligimizni so'ragan mutaxassis. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti 2008 yilda o'tkazgan tadqiqot natijalariga ko'ra, O'zbekistonda erkaklarning qariyb 25% kundalik ravishda tamaki iste'mol qiladi. Ayollarning esa 2% ga yaqini chekuvchilar sirasiga kiradi. Farg'onalik 24 yoshli Abdumalik 4 yildan beri chekadi. Boshida yoshlik qilib qiziqish uchun chekib ko'rgan edim. Hozir tashlay olmayotganimdan afsusdaman, dedi Abdumalik. Men jamida bitta pachka sigaret chekaman, ammo o'zimga ham yoqmaydi ishonasizmi aka, bu iloji yo'q chekamanda. Chunki tashlayman deyman, chota bo'lmayapti paka. Abdumalik o'z oshna og'aynalari va tengqurlarining ko'pchiligi sigaret chekishi, bundan tashqari maktab yoshidagi bolalar orasida ham bu yomon odat tarqalayotganini aytadi. Endi 9-sinf deylik, 9-sinf bo'lsa, 9-8-sinf bo'lsa, uni 15-16 ga kirgan bolada hisobda. Masalan, bir 70% chekadida. Jamida agar biz 8 kishi bir 10 kishi o'tiradigan bo'lsak, jeta bir 3 pachka, 4 pachka sigaret chek ketiladi o'sha yerda. Dedi Abdumalik. Tamakiga qarshi kurash bo'yicha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti konvensiyasi 2003 yil may oyida Butunjahon sog'liqni saqlash assambleyasida tamaki epidemiyasi deya ataladigan hodisaning globalizatsiyasiga javob tariqasida qabul qilingan. Unda tamaki mahsulotlari narxi va soliqlarini oshirish, ularni voyaga yetmaganlarga sotish, reklama va homiylikni taqiqlash kabi choralarni o'z ichiga oladi. Ashaddiy chekuvchi bo'lishiga qaramasdan Abdumalik bu choralarni qo'llab-quvvatlaydi. Sigaret narxi qimmatroq bo'lganida chekishni tashlash uchun qo'shimcha rag'bat bo'lar edi, dedi u. Masalan, biz chekayotganimiz 2200 so'm turadi. Yig'ilib sanasa oyiga 66 ming prostak to'kina sigareti ketyapti. Mani nima bo'yicha taqlash kerak sigaret chekishdi? С какого-то, masalan, qaysidir yoshdan, mana shu определённый joylarda, masalan, specialniy shtob ichkim yosh bolalar ko'rmaydigan, просто ko'chada yurib ko'rishadi. Men ham deydi, kim chekim kelyapti, nimaga bundan kam joyim bor, u chekyapti, men chekmayapman deydi, men ham chekim keladi deydi. Chekadi-da baribir. Dedi 24 yoshli Abdumalik. Jahon sog'liqni saqlash hisob-kitoblariga ko'ra, dunyo bo'ylab yiliga 5 millionga yaqin odam chekish bilan bog'liq kasalliklardan nobud bo'ladi. Odatan erkaklar orasida ko'proq uchraydigan chekish muammosi keyingi 15-20 yil ichida ayollar orasida ham ko'p uchrashini aytishadi mutaxassislar. Ayniqsa yosh ayollarning tamakiga ko'proq ruju qo'yganini ko'rish mumkin. Shuningdek, dunyo bo'ylab 13 dan 15 yoshgacha bo'lgan bolalarning 100 ming nafari kundalik tarzda tamaki chekishi taxmin qilinadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining Toshkentdagi vakolatxonasi mutaxassisining aytishicha, O'zbekiston uchun ham bolalar orasida tamaki chekish keng tarqalayotgani tashvishlarga sabab bo'lmoqda.
Ozodlik to'lqinlarida siz demak hozirgina so'zlarni eshitganingiz qahramonimiz yilida tamaki uchun o'rtacha 800 ming so'm atrofida mablag' sarflar ekan. Bu AQSh dollariga qora bozor kursida aylantirsa ehtimol 350 AQSh dollari atrofida bo'ladi. Demak, O'zbekistonda ko'rilayotgan chora-tadbirlar orqali chekuvchilar mana shunday sarf xarajatdan qutulishga umid qilmoqdalar. Ozodlik to'lqinlarida siz hozir esa aziz tinglovchi dasturimizning yaqin 15 daqiqasi tinglashingiz mumkin bo'lgan ba'zi mavzularni eslatib o'taman. 26 aprel kuni Chernobil fojiasiga 26 yil to'ldi. 26 yil davomida ushbu fojiani bartaraf etishda ishtirok etgan 10 mingdan ortiq o'zbekistonlikning aholidan xabar olish bilan birga ushbu fojiada shaxsan ishtirok etgan, ya'ni uni bartaraf etishda ishtirok etgan bir qahramonning hikoyasini tinglaysiz. Bundan tashqari Jahon banki dunyo bo'ylab oziq-ovqat mahsulotlari narxi oshayotgandan xavotir bildirmoqda. Bunga sabablar xususida hozirlangan lavha ham yaqin 15 daqiqa ichida ozodlik to'lqinlarida. The more freely information flows, the stronger the society becomes. Axborot oqimi qanchalik erkin bo'lsa, jamiyat shunchalik kuchli bo'ladi. Chunki shunda xalq hukumatni javobgar qiladi va mustaqil fikrlay oladi. Internetdan oladigan xabarlar juda salbiy ta'sir qilayotgan degan fikrga men qo'shilmayman. O'zimizga, bolalarimizga bog'liq bu. Internetni butunlay yopib qo'yish bu mutlaqo bu ahmoqona fikr. Buni yopib bo'lmaydi. Kimki shunga o'rnatadigan bo'lsa, agar bu qip-qizil ahmoq. Va kerak bo'lsa, bu behuda o'rinish. Internet senzurasiga qarshi bayonotlar hamohang, ammo amalda O'zbekiston internetni cheklovchi davlatlardan biri sanaladi. We have to ensure free and full exchange of information. Biz axborotning to'liq va erkin almashinuvini ta'minlashimiz shart. Ochiq internet axborot erkinligi tomon tashlangan ilk qadamdir. And that starts with an open internet. Internet olamida to'siqlar qanchalik ko'p bo'lsa, ularni bartaraf etuvchi vositalar bundan-da ko'p. Ozodlik radiosi internetga qo'yilgan to'siqlarni vayron qiluvchi Sayfon 3 dasturini taqdim etadi. Ozodlik saytiga O'zbekistonda hech kira olmayapman. Buning uchun nima qilish kerak? Tushuntiraman. Ozodlik saytiga kirish oson. Avvaliga ozodlik elektron pochta belgisi sayfon3.com elektron pochtasiga xat yuboring. Xatda nima deb yozish kerak? Hech narsa yozmaysiz, adresni yozasiz u bo'mbo'shligicha yuboraverasiz. Elektron pochta adresini iltimos yana bir bor aytib yuboring, yozib olay. Qaytaraman. Ozodlik elektron pochta belgisi ruschasiga sabachka, keyin psipxon3.com. Psipxon aslida inglizcha sayfon deb o'qiladi. Ammo yozilishda psipxon deb yoziladi. Inglizcha harflarda aytaymi? Ha, mayli, iltimos. Demak, shunday. P S A P H O N. Yozdingizmi? Ha, yozdim. Yana bir bor qaytaraman. Ozodlik elektron pochta belgisi psipxon3.com. Siz aytganda shu elektron pochta manziliga boshqa hech narsa yozmasdan xat yubordim. Endi nima qilay? Endi biroz kuting. Hozir sizga avtomatik ravishda maktub keladi. Ana keldi. Ochib ko'ray. Maktubga bir fayl ham biriktirilgan ekan. To'g'ri, endi diqqat bilan eshiting. Maktubga biriktirilgan faylni kompyuteringizga .exe formatida saqlang yoki o'sha maktubda berilgan linkni bosing. Linkni bosdim. O'zbek tilida sayfonni ishlatish haqidagi barcha ma'lumotlar chiqdi. Sayfonni ishlatib ko'ring degan yozuvni ko'ryapsizmi? O'shani bosing. Mana yana bir fayl chiqdi. Uni yuklashim kerakmi? Yuklang. Ana yuklandi. Endi bu faylni qayerga saqlagan bo'lsangiz, o'sha yerdan topib uni bosing. Topdim. Mana run degan tugmachasini bosdim. Kichkina oynacha chiqdi. Aftidan ozodlik sayti ochilyapti endi. To'g'ri, lekin bitta ochilmasa xafa bo'lmang. O'sha yerda VPN degan yozuvni ko'rdingizmi? O'zbekistonda ko'pchilik mana shu VPN ga belgi qo'yganliklaridan so'nggina ozodlik saytiga kira olishyapti. Mana men ham VPN ga belgi qo'ydim. Yana o'ylab turibdi. Ana ochildi. Ozodlik sayti ochildi.
Endi ozodlik saytiga har qachon kirmoqchi bo'lsangiz, boyagina saqlab qo'ygan faylni bossangiz bo'lgani. Ozodlik to'lqinlarida dasturimizni davom ettiramiz. Bugun Chernobil fojiasi sodir bo'lganiga 26 yil to'ldi. O'tgan 26 yil davomida o'zbekistonlik Chernobilchilarning deyarli 10dan 1 qismi qolgani qayd etilgan. 1986-yilning 26-aprelda sodir bo'lgan Chernobil atom elektr stansiyasi falokatlarini bartaraf etishda 10 mingdan ortiq o'zbekistonlik ishtirok etgan. Ular dahshatli radiatsiya oqibatlarini bartaraf etishda o'zlari bilmagan holda majburiy ravishda ishtirok etganini aytib keladi. 26-aprelda Toshkentda Chernobil fojiasining 26 yilligiga bag'ishlangan tadbir o'tkazildi. Bu tadbirda Rossiya, Ukraina, Belarus, Yaponiya mamlakatlarining O'zbekistondagi elchilari ishtirok etdi. O'zbekiston Chernobilchilar jamg'armasi, Toshkent shahar Chernobil jamiyati va Sergeli tuman hokimligi hamkorligida tashkil etilgan bu tadbirda 200 nafarga yaqin Chernobilchilar va vafot etgan Chernobilchilarning oilalari ishtirok etdi. Toshkent shahar Chernobil jamg'armasi raisi maslahatchisi Chernobilchi Sobit Zufarovning ozodlikka aytishicha, Chernobil falokatlarini bartaraf etishda ishtirok etgan o'zbekistonliklar soni yildan yilga kamayib bormoqda. O'zbekistondan partizan otryadlari bo'lib 10 mingga yaqin odamlar Chernobil fojiasini bartaraf etishda Ukrainada qatnashgan. Mana hozirgi kunga kelib shu Chernobil fojiasini bartaraf etishda qatnashganlardan umumiy respublikamiz bo'yicha 728 ta odam qolgan. Bulardan endi 93% uje umumiy 3-chi, 2-chi guruh nogironlikka chiqqan. Qolganlar esa qatnashchi anaqasi turishdi. Deydi Sobit Zufarov. Chernobil faxriysiga ko'ra, falokatni bartaraf etish chog'ida olingan nurlanish Chernobilchilarning sog'lig'iga, ularning oilalariga yil sayin salbiy ta'sir qilmoqda. Hozir ham shahar tumanlarda respublikada bo'yicha ham har bitta tumanda ham hozirda 5ta 6tadan og'ir ahvolda pasiyentlarga yotganlar ham bor. Bular ya'ni yillar o'tgan sari, oylar o'tgan sari saflar kamayib boryapti. Bu o'sha atom elektr stansiyasidagi o'sha zaharlanish, nurlanish oqibatlarida bu odamlarda o'sha qonli kasalliklari, qonlardagi har xil haligi tibbiyotga ham haligi anaqa bo'lmagan kasalliklar kelib chiqyapti. Menimcha meditsina endi sog'liqni saqlash tomonlardan bir dori-darmonlar ishlar qilinyapti azgina bo'lsa ham, lekin ularni imminna o'sha radiatsiya bilan zaharlanishdagi anaqalari baribir bitmasda bu. Buni o'sha nemis olimi Gilman ham o'sha aytgan, agar Chernobil qatnashchilarida 30 yilgacha shu atom anaqalari 30 yil yashab bersa qatnashchilar, bu biz uchun yutuq degan. Deydi Sobit Zufarov. Chernobil faxriysiga ko'ra, O'zbekistonda Chernobilchilarni davolanishi uchun barcha sharoitlar yaratib berilgan. Juda chiroyli e'tibor bo'lyapti. 92-yili biz O'zbekiston Vazirlar Mahkamasini 170-sonlik, 94-yil esa 7-sonlik qarorlari chiqqan Vazirlar Mahkamasini. Bu O'zbekistonda istiqomat qilayotgan barcha Chernobil fojia qatnashchilari va uni boshidan kechirganlarga, ularga davlatimiz tomonidan juda yuqori e'tibor berilyapti. Va hamda yuqori imtiyozlar bular uchun juda chiroyli berilgan. Misol tariqasida mana asnomni bularni salomatlikni tiklash yo'lida banisalarda kurga suv ichishni jinoiy joylarda bemalol tekinga yotib, hech qanday mablag' to'lamasdan, oziq-ovqatlar, koykalarga ham haq to'lamasdan bemalol tekinga dori-darmonlar bilan o'z sog'liqlarini tiklashyapti. Deydi Sobit Zufarov. 1986-yilning 26-aprelda Chernobil AESda ro'y bergan portlash oqibatida Ukraina, Belarus va Rossiya g'arbidagi mintaqalarda yashovchi 100 minglab aholi evakuatsiya qilingan. BMT bergan ma'lumotlarga ko'ra, Chernobil fojiasi oqibatida taxminan 4 ming odam halok bo'lgan. Demak, bugun Chernobil fojiasi sodir bo'lganiga 26 yil to'ldi. Chernobil oqibatlarini bartaraf etishga safarbar etilganlar toki manzilga yetib borgunga qadar qayerga borayotganini bilmaganini xotirlaydilar. Bu fojia harbiy sir sifatida saqlangan. Harbiy xizmatni tugatib kelgan yigitlar go'yoki yana harbiy chaqiruv bilan to'planganini aytishadi. Ya'ni falokat oqibatlarini bartaraf etishda ular buning sog'lig uchun qanchalik halokatli ekanligini tasavvur ham qilmagan holda ishtirok etganlar. 1987-yilda falokat oqibatlarini tugatishda ishtirok etgan Chernobilchi 52 yoshli Ziyobek Nafasov hamkasbim Sadriddin Nashrov bilan qilgan suhbatida Chernobilda qanday ishlarni bajarganini so'zlab berdi. Chernobilga olib ketyapmiz yoki bir shunaqa radiatsiya bor joyga olib ketyapmiz aytdim bir narsa. Nima degan yo'q. Nima uchun endi hech narsa degan yo'q. Bizlar zbor dedi. Zbor dedi-da? Bu harbiy zbor. Zbor dedi. Voyenny tayna dedi. Voyenny tayna. Keyin Kiyevdan bizni foyda Kiyevga borib, keyin shu yerdan keyin Kiyevdan keyin Chernobilga olib bordi. Keyin nima qildilaring sizlar?
nimada doktordan o'tib, shu o'sha kuni kechqurun sirozi bizni kiyimimizni kiygizib, birdaniga shu bildirmasdan turib, kiyimimizni kiyib, og'zimizga olib, kafandralarni kiyintirib, sroz haydadida ish endi tozalashdi endi. Shu Chernobilda 4-chi blok reaktorning bloki yorilgan edi. Ko'kka edi o'shanda biz ishonamiz 1 minut ishlaganmiz, 1 minut. Bir kuni 2000 kishi yuqoriga boradimi, 3000 kishi boradimi? Men vaqtim endi soat 12 da menga navbat keldi-da. Nima ish qildingiz endi? Yuqori chiqdim, Krovlich yozgan ekan 3-chi razryad Krovlich deb yuqoriga chiqib, qo'limda bir bolta, og'zimdan namorich boltani yugurib bordim-da, bitta bolta urdim, qaytdim. Yana 7-dan yana sizning navbatingiz. O'sha aytaylik, radiatsiya olgan nima endi haligi pokrov deganingiz ustini yopgan betonimi u nimasi endi u endi o'sha vaqtida 4-chi blok yorilgan yaxshi tushunsangiz sizga 4-chi blok yorilgan o'sha yorilgan blokning ustidan sachragan nimalar 3-chi blokka tushganda o'shani tozalash kerak endi ular radiatsiya deyman uni proza bizlarga biz endi hozir aytyapmiz radiatsiya deb uni shuni tozalaysiz shuga saqqich to'g'rilib qoladida saqqich yoqib qoladi saqqiz bilan endi tolni yopishtirganda o'shani urasiz keyin undan keyin vertolyot keladida haligi nimasini tashlaydi o'sha yopishib qoladi haligi toshga keyin shu o'sha ko'tarib oladi shunday qilib tozaladida 3 yilmi 2 yilda tozalab bo'ldi ana keyin yerda misol radiatsiyani siz oldingiz biz yana tekshirib ko'radi sizning shu bugungi oladigan dozangiz 0.08 bo'lishi kerakda 2 0.08 bo'lishi kerak o'sha dozani siz olgan bo'lsangiz 3 kun siz dam olasiz keyin 3 kundan keyin siz tanangizni ko'radi haligi rengin ketgan bo'lsa tanangizdan yana sizni olib yana olib boradi qancha bo'ldingiz endi siz shu yerda 2 oy turibmanda shu yerda 1 oy 27 kun qariyb 2 oyda endi mana oradan 26 yil o'tibdi shuni asoratlarini qanchalik sezyapsiz siz o'z badaningizda o'z sog'lig'ingizda asnovda o'sha vaqtda misol siz xizmat qilgan paytingizda qaysi kasalni olgan bo'lsangiz misol men ich og'ridim ichki organizmga ichaklarga ta'sir qilgan bildingizmi ana keyin asabga ta'sir qilgan endi asab hammada ham bor lekin asabga ham ta'sir qilgan ana keyin undan keyin bo'g'imlar bo'g'imlar borku qo'lingizni bo'g'imlari o'sha bo'g'imga artrit poliartrit degan kasallar bor o'shanga ta'sir qiladi mayli Ziyobek sog' bo'ling salomat bo'ling xo'p mayli yaxshi biron xo'p mayli yaxshi qoling bundan 26 yil muqaddam sodir bo'lgan Chernobil atom elektr stansiyasidagi falokat oqibatlarini bartaraf etishda shaxsan ishtirok etgan 52 yoshli Ziyobek Nafas bilan hamkasbimiz Sadriddin Nashr qurgan suhbatni tingladingiz. Bu suhbatning to'liq qismini www.ozodlik.org veb-saytida tinglashingiz mumkin. Jahon banki dunyo bo'ylab oziq-ovqat mahsulotlari narxi oshayotganidan xavotir bildirmoqda. Xalqaro moliya idorasi mutaxassislarining aytishicha, narx-navoning oshishiga neft bahosining ko'tarilgani va ob-havoning yomon kelgani sabab bo'lgan. Biroq bu yil serhosil kelishi kutilayotgani tufayli narxlar yana pastlashiga umid qilinmoqda. Bundan bir yilcha avval oziq-ovqat mahsulotlari misl ko'rilmagan darajaga chiqib, bir necha oy ichida yana pastlagan edi. Bu holat ko'pchilik uchun kutilmagan qiyinchiliklarni keltirib chiqardi va uning takrorlanishini istayotganlar topilmasa kerak. Shu boisdan Jahon banki chorshanba kuni e'lon qilgan hisobot ko'pchilikning diqqatini tortmoqda. Bosh qarorgohi Vashingtonda joylashgan Jahon moliyaviy idorasi yaqinda o'tkazgan tadqiqot natijalariga ko'ra, yil boshidan beri narx-navo dunyo bo'ylab o'rtacha 8% ko'tarilgan. Jahon bankining yetakchi iqtisodchisi Xose Kesta chorshanba kungi matbuot anjumanida jumladan bunday dedi. Right now we have the level of prices 8% higher than in December 2011. Hozirda narx navo darajasi 2011 yil dekabr oyiga solishtirganda 8% yuqoriroqdir. Lekin 2011 yil fevral oyida kuzatganimiz rekord narxlardan 6% pastroqda qolmoqda, dedi mutaxassis.
Jahon bankining kvartal hisobotiga ko'ra, guruchdan tashqari kundalik ehtiyoj mollarining barchasi qimmatlagan. Dunyo bo'ylab donning narxi o'rtacha 6%, shakarning narxi 8% ga oshgan. Jahon bankiga ko'ra, narxlarning yuqoriga o'rmalashiga energiya tashuvchi vositalarning bahosi oshayotgani va yilning ilk oylarida ob-havoning yomon kelgani sabab bo'lgan. Lekin hisobotda yilning ikkinchi yarmi uchun nekbin bashoratlar ham bor. Unda aytilishicha, yilning qolgan qismi va 2013-yil uchun hosildorlik prognozlari ancha optimistikdir va bu oziq-ovqat mahsulotlari narxlari tarozi pallasini muvozanatda ushlab turishga hissa qo'shishi mumkin. 2010 va 2011-yilda narxlar oshishiga javoban oziq-ovqat ishlab chiqaruvchi shirkatlar asosiy mahsulotlarni ishlab chiqarish hajmini oshirgan edi. Lekin oziq-ovqat narxlar tendensiyasini kuzatuvchi mutaxassislar kelajakni aytib bera oladigan bashoratgo'y emas. Jahon banki va oziq-ovqat dasturi 2012-13 yillar uchun optimistik tahlillarni berish bilan birgalikda kelasi oylar uchun berilayotgan nekbin ob-havo prognozlar noto'g'ri bo'lib chiqsa, jahon oziq-ovqat zaxiralarida muammolar paydo bo'lishidan ham ogohlantirmoqda. BMT oziq-ovqat dasturining iqtisodchisi Konsepsion Kalpe narx navolarining oshmasligi yoki hatto arzonlashishini aytish uchun yetarli asoslar bo'lsa-da, ba'zi tahlikalar ham saqlanib qolmoqda deydi. There is still a lot of danger in the international market because the reserves that are held in the world are Jahon bozorida ko'plab xavf-xatarlar bor. Chunki jahon bo'ylab mavjud zaxiralar darajasi anchayin pastligini aytish mumkin, ya'ni ular keragidan ko'ra kamroqdir. Shuning uchun agar biror kutilmagan hol ro'y bersa, masalan, hosil kam bo'lsa, uning ta'sirini yumshata oladigan zaxira bo'lmaydi va bu oxir-oqibat iste'molchi to'laydigan narxga ta'sir qilmay qolmaydi, dedi iqtisodchi. Jahon banki hisoboti xulosasida ham ishlab chiqarishga oid kutilayotgan ijobiy natijalarga erishilmasa, jahon bo'ylab oziq-ovqat narxlari sezilarli yuqorilashi mumkinligi, shuning uchun har qanday ssenariyga tayyor bo'lib turish kerak, deyiladi. Jahon bo'ylab narx-navolar oshishi tendensiyasi kuzatilayotgan bo'lsa, O'zbekistonda joriy yilda oziq-ovqat narxlari barqaror qolgani aytilmoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz shu o'rinda xalqaro mavzudagi boshqa xabarlarimizni ham eslatib o'tmoqchiman. Bugun Osloda 10 minglab norvegiyalik Anders Breivikga qarshi norozilik namoyishiga chiqdi. Namoyishchilar shahar ko'chalari bo'ylab Breivik qoralagan kamalak bolalari qo'shig'ini jo'r bo'lib kuyladilar. Breivik Osloda 8 kishining o'limiga sabab bo'lgan portlash hamda Utoya orolida 69 kishini otib o'ldirish mas'uliyatini o'z zimmasiga olgan. Bugun Islomobodda AQShning Afg'oniston va Pokiston bo'yicha maxsus vakili Mark Grossman Pokiston armiyasi qo'mondoni general Ashfaq Parvez Qayoniy bilan muzokaralar o'tkazdi. Muzokarada Afg'onistondagi NATO qo'shinlariga mo'ljallangan ta'minot yuklarini Pokiston hududi orqali olib o'tishni qayta tiklash masalasi muhokama qilindi. Bu yo'llar o'tgan yili NATO amaliyoti chog'ida 24 nafar pokistonlik harbiy halok bo'lgach, Islomobod tomonidan yopib qo'yilgan edi. Suriya davlat matbuoti ma'lumotiga ko'ra, Xama shahrida sodir bo'lgan kuchli portlash oqibatida yana kamida 16 kishi halok bo'lgan. Biroq muxolifatchilar portlash tufayli 50 dan ziyod kishi qurbon bo'lgani haqida ham xabar qilmoqda. Londondagi suriyalik inson huquqlari himoyachilari BMT kuzatuvchilaridan portlash sababini o'rganishni so'radi. Suriyada tinchlik rejasi 12 apreldan kuchga kirganiga qaramay, uning buzilish holatlari ko'plab kuzatilmoqda. Bu va boshqa xabarlarimiz www.ozodlik.org veb-saytida. Hozir esa O'zbekistondan olganimiz yana bir xabar. 26 aprel kuni filologiya fanlari doktori professor Najmiddin Komilov 73 yoshda olamdan o'tdi. Adabiyotshunos olim Komilov tasavvuf va Naqshbandiya tariqatini ilmiy o'rganib, qator kitoblar yozgan. Uning tasavvufga oid 2 kitobi nashr etilgan, shuningdek Komilovning tafakkur karvonlari, bu qadimiy san'at do'stlik ko'priklari kabi kitoblar ham chop etilgan. Komilov Toshkent davlat universiteti Sharqshunoslik instituti Davlat va jamiyat qurilishi akademiyasida bir necha yillar davomida faoliyat yuritgan. U 1939-yil Tojikistonning Panjakent tumanida tug'ilgan edi. Najmiddin Komilov vafoti munosabati bilan Ozodlik muxbiri uning shogirdlari va yaqinlariga mikrofon tutdi. Najmiddin Komilovning olamdan o'tganini Ozodlik radiosiga taniqli adabiyotshunos olima Suymopa G'aniyeva yetkazdi. Hozirgina juda katta olim, tasavvuf bilimdoni, o'zbek mumtoz adabiyotining uning ham she'rlarini ham nasrini nihoyat darajada yaxshi bilgan ulkan olimimiz Najmiddin Komilovdan judo bo'libmiz. Suhbatdoshimiz Suymopa Najmiddin Komilovning o'limi ayniqsa yoshlar uchun yo'qotish bo'ldi deb afsuslandi. Najmiddinni darsidan talabalar muddatidan ilgari kelib xonada o'tirishardi.
Najmiddin Komilov Reksiya o'qiydigan zalga hammadan oldin borib o'tirib oladigan sobiq talabalardan biri, hozirda jurnalist Qudrat Bobojon Stokgolmda yashaydi. Domla bizga erkin fikrlashni o'rgatgan edi deb eslaydi Qudrat. O'sha paytda biz keraksiz hisoblangan masalan fizkultura, voyen ni kafedran darslariga o'rniga biz Najmiddin akaning kafedrasini darslariga borib o'tirardik. Sababi u juda ham o'sha tarjima kafedrasini domlalari kuchli domlalar edi. Ayniqsa Najmiddin akaning leksiyalariga ishtiyoq kuchli edi. U filologiya fakultetini nimasida tarjima kafedrasini nimasi edi, mudiri edi, adashmasam o'sha paytda. Va u meni diplom rahbarim ham edi. Biz u kishini darslarini ko'proq eshitishni istardik. Umuman o'zini erkin fikrlari bilan ajralib turardi Najmiddin aka. Najmiddin Komilovning yana bir shogirdi taniqli yozuvchi Ulug'bek Hamdam hozir Sharq yulduz jurnali bosh muharriri, qator romanlar muallifi. Agar adabiyotda biror narsa o'rgangan bo'lsam, buning uchun Najmiddin akaga burchliman, deydi suhbatdosh. Najmiddin Komilov bizning ustozimiz edi. O'sha universitetga kirgan yillarimizdan boshlab qariyb 25 yildan beri domlani bilamiz. Najmiddin akani o'sha vaqtida talabalik yillarimizda uylariga ham borib suhbatlarini olganmiz. Chunki yaxshi ko'rardik domlani. Olim bo'lish oson, odam bo'lish qiyin. Najmiddin Komilov haqida gapirar ekan Suyma G'aniyeva fors tilida ayni maqolni keltirdi. G'aniyeva nazarida Komilov nafaqat buyuk olim, balki katta qalbli inson bo'lgan. Taniqli yozuvchi Ahmad Azam Najmiddin Komilovning insoniy qadriyatlarga guvoh bo'lgan bir do'st sifatida gapiradi. Shuncha buyuk olimligiga, juda katta allomaligiga qaramasdan juda bir sodda, kamtar, yaxshi inson edilar. Qachonki birov yordam so'rab borsa, hech qachon yo'q demaganlar. Mani o'zimga necha marta yordam berganlar. Masalan, mani ukam Quddus Azamov literaturni, rus tili va adabiyot institutini bitirgan. Men borib, Najmiddin aka, shuni shogirdlikka olsangiz desam, bajonidil olib, avval unga o'sha eski imloni o'rgatib, undan keyin Qodiriyni asl matnini o'rganishga asl matnini ruscha tarjimalar bilan chog'ishtirishga ruxsat berilgan. Najmiddin Komilovning tasavvuf borasidagi asarlari g'arbdagi mutaxassislar tarafidan qadrlanadi. Germaniyaning Humboldt universiteti professori Ingeborg Baldauf nazarida Komilov asarlari haqida fikr bildirish uchun hech bo'lmaganda Komilov darajasida tasavvufni bilish lozim. O'zbekistonlik olim Ibrohim Haqqulov esa yetuk olimlar bir-bir tark etib huvullab qolgan ilm bog'i taqdiridan xavotirda. Bunaqa olim yana qachon paydo bo'ladi? Paydo bo'ladimi, yo'qmi? Bu ham bir muammo. Xuddi mana shunday bilag'on olimlar bugun suvday, havoday biz uchun zarur edi. Ularni o'rnini bosadigan odamlar afsuski kundan kunga kamayib ketyapti. El yurt dardi bilan yashagan olim Gorbachev hurriyati deb tarixga kirgan 1984-90 yillarda Najmiddin Komilovning ijtimoiy siyosiy faol pallasi boshlandi. Avvaliga u universitet kafedrasidan turib o'zbek talabalari shuuriga erkin fikrlarini joylay boshladi. Keyin esa qayta qurish davri tiklagan minbarlardan turib erkinlik, egemenlik haqida fikrlar bildirdi. 1990 yil aprel oyida Najmiddin Komilov O'zbekiston Erk Demokratik Partiyasi ta'sis yig'ilishida nutq so'zlab, O'zbekiston mustaqil, emin, erkin davlat bo'lishi lozimligi haqida fundamental ma'ruza qildi. Najmiddin aka, Alloh rahmat qilsin, hech qachon xalqni dardidan, xalqqa kerakli g'oyalaridan o'zlarini chetga olmagan. Hamma vaqt mana shu nimalarga o'zlarini o'rtaga urgan, oldingi qatorda yurgan odamlar. Umuman afkor ommani yetaklovchi, afkor ommani liderlaridan biri Najmiddin aka. Doim olimlar orasida ham, oddiy odamlar orasida ham. Dardu dilim ana dedim. Dema ana mana dedi. Ogahining bu misralari Najmiddin Komilovning sevgan satrlari edi. Xiva xonligida ulkan vazir bo'lgan Ogahiy shaxsi Sovet davrida tadqiqot uchun tavsiya qilinmagan edi. Aynan Komilov jasorati bo'yicha O'zbekistonda Ogahiy ijodi keng tadqiq va targ'ib bo'ldi. Komilovning o'limidan bir kun oldin borib ko'rganda Suyma opa Ogahiy haqida suhbatlashganini aytadi. Najmiddin bilan biz gaplashganda so'zni Ogahiydan boshlar edik. Ogahiy endi senga o'lmakdan o'ziga chora yo'q. Ogahiy endi yemagan o'lmakdan o'z
26 aprel kuni 73 yoshida olamdan o'tgan filologiya fanlari doktori professor Najmiddin Komilov xotirasiga bag'ishlangan maxsus lavha edi. The more freely information flows, the stronger the society becomes. Axborot oqimi qanchalik erkin bo'lsa, jamiyat shunchalik kuchli bo'ladi. Chunki shunda xalq hukumatni javobgar qiladi va mustaqil fikrlay oladi. Internetdan oladigan xabarlar juda salbiy ta'sir qilayotgan degan fikrga men qo'shilmayman. O'zimizga, bolalarimizga bog'liq u. Internetni butunlay yopib qo'yish bu mutlaqo bu ahmoqona fikr. Buni yopib bo'lmaydi. Chunki shunga o'rnatadigan bo'lsa agar bu qip-qizil ahmoq. Va kerak bo'lsa bu behuda o'rinish. Internet senzurasiga qarshi bayonotlar hamohang, ammo amalda O'zbekiston internetni cheklovchi davlatlardan biri sanaladi. We have to ensure free and full exchange of information. Biz axborotning to'liq va erkin almashinuvini ta'minlashimiz shart. Ochiq internet axborot erkinligi tomon tashlangan ilk qadamdir. And that starts with an open internet. Internet olamida to'siqlar qanchalik ko'p bo'lsa, ularni bartaraf etuvchi vositalar bundan-da ko'p. Ozodlik radiosi internetga qo'yilgan to'siqlarni vayron qiluvchi Sayfon 3 dasturini taqdim etadi. Ozodlik saytiga O'zbekistonda hech kira olmayapman. Buning uchun nima qilish kerak? Tushuntiraman. Ozodlik saytiga kirish oson. Avvaliga ozodlik elektron pochta belgisi siphon3.com elektron pochtasiga xat yuboring. Xatda nima deb yozish kerak? Hech narsa yozmaysiz, adresni yozasiz-u bo'm-bo'shligicha yuboraverasiz. Elektron pochta adresini iltimos yana bir bor aytib yuboring, yozib olay. Qaytaraman. Ozodlik elektron pochta belgisi ruschasiga sabachka, keyin siphon3.com. Siphon aslida inglizcha siphon deb o'qiladi, ammo yozilishda siphon deb yoziladi. Inglizcha harflarda aytaymi? Ha, mayli, iltimos. Demak, shunday. PSAPHON. Yozdingizmi? Ha, yozdim. Yana bir bor qaytaraman. Ozodlik elektron pochta belgisi siphon3.com. Siz aytganda shu elektron pochta manziliga boshqa hech narsa yozmasdan xat yubordim. Endi nima qilay? Endi biroz kuting, hozir sizga avtomatik ravishda maktub keladi. Ana keldi. Ochib ko'ray. Maktubga bir fayl ham biriktirilgan ekan. To'g'ri, endi diqqat bilan eshiting. Maktubga biriktirilgan faylni kompyuteringizga .exe formatida saqlang yoki o'sha maktubda berilgan linkni bosing. Linkni bosdim. O'zbek tilida Sayfonni ishlatish haqidagi barcha ma'lumotlar chiqdi. Sayfonni ishlatib ko'ring degan yozuvni ko'ryapsizmi? O'shani bosing. Mana yana bir fayl chiqdi. Uni yuklashim kerakmi? Yuklang. Ana yuklandi. Endi bu faylni qayerga saqlagan bo'lsangiz, o'sha yerdan topib uni bosing. Topdim. Mana run degan tugmachasini bosdim. Kichkina oynacha chiqdi. Aftidan ozodlik sayti ochilyapti endi. To'g'ri, lekin bitta da ochilmasa xafa bo'lmang. O'sha yerda VPN degan yozuvni ko'rdingizmi? O'zbekistonda ko'pchilik mana shu VPN ga belgi qo'yganliklaridan so'nggina ozodlik saytiga kira olishyapti. Mana men ham VPN ga belgi qo'ydim. Yana o'ylab turibdi. Ana ochildi. Ozodlik sayti ochildi. Endi ozodlik saytiga har qachon kirmoqchi bo'lsangiz, boyagina saqlab qo'ygan faylni bossangiz bo'lgani. Ozodlik to'lqinlarida endi sizni televizor ruknini tinglashga taklif qilamiz. Uni hamkasbim Sarvar Usmon hozirlagan. Marhamat. Qizlarning paypog'i bor-u, kapron paypog'i. Juda yaxshi narsada. O'sha paypoq orqali qarasangiz, dunyo yumshoqroq ko'rinadi. Ayniqsa, teletasvirchilar yaxshi ko'radi uni. Ular kapron paypoqni ba'zida kameraga kiydirib qo'yishadi. Kiydirishadi deb sag'al oshirib, paypoqni ko'ziga to'sib qo'yishadi. Kameraning ko'ziga. Qizlarning paypoqi orqali qaragan kamera dunyoni yumshoq ko'rsatadi. Qizib turgan tandir tegrasiga tikilganmisiz? Havo bilinar-bilinmas jivirlab turarini eslang. Endi tushayotgan yoxud tarqalayotgan tumanni eslang.
Qizlarning paypog'i orqali olingan tasvir o'shanaqa bo'ladi, yumshoq bo'ladi. Yoki farangi rassom Renoirning kartinalarini eslang. Paypoq kiydirilgan kamerada tortilgan tasvir o'shanaqa bo'ladi. Mutaxassislar uzoq yillar tasvirning Renoir qo'llagan usulini rassomning kashfiyoti deb yurdilar. Bir necha yilgina oldin ma'lum bo'ldiki, Renoircha usul bor yo'g'i rassomning kaltabinligi. Optik ma'noda aytayapman, oqibati ekan. Ko'zida noqislik bor edi ekan. Shuning uchun dunyoni qanday ko'rsa, shundayligicha chizgan ekan. Men ham O'zbekiston televideniyasiga qizlarning kapron paypog'i orqali qaramayapmanmi? Unga kaltabinlik bilan optik ma'noda aytayapman, yondashib qo'ymayapmanmi? Ya'ni tasvirni buzib qo'ymayapmanmi? Televizorning yangisini yozishga yeng shimarar ekan, yaqindan beri har gal shu savol qiynaydigan bo'lib qoldi. Ke, dedim bugun, bu gal televizorni boshqalarning ko'zi bilan ko'raman. Bitta ko'z televizorchiniki. Yoshlar telekanalining sobiq jurnalisti Malohat Eshonqulovaniki. Ikkinchisi adabiyotshunos olim Baxtiyor Isabekovniki. 25 aprel kuni ikkalovidan iltimos qildim, O'zbekistonni ko'rib beringlar deb. Ko'rishdi. Bugun gaplashdim. Ko'p narsalarni. Lekin bugungi eshitirishga chiqariladigan gapni kecha kechqurun Toshkentda qo'ygan jala belgilab berdi. Mana bu teletomoshabin Baxtiyor Isabekov bilan muloqotimizning bugungi mavzuga tegishli qismi. O'sha dunyo xabarlarini ko'radigan bo'lsangiz, go'yo O'zbekistondan boshqa yerda hammasida tabiiy ofatlar bo'lyapti yoki avariyalar bo'lyapti. Axborotni xalqaro qaynat etgandirsiz. Kecha kechqurun ko'rdingizmi buni? Yo, bugun ertalab. Ha, kechqurun. Kechqurun o'sha Braziliyadagi suv toshqinini ko'rsatayotganda Toshkentda jala boshlanuvdimi, boshlanmovdimi? U paytda ha, yog'yotgan edi. Yog'ish boshlangan edi. Braziliyadagini ko'rsatgan axborot kecha Toshkentda o'zida bo'layotganini ko'rsatdimi, ko'rsatmadimi? Yo'q, o'zida bo'layotganini ko'rsatmaydi ham, u xayoliga ham kelmaydi uni ko'rsatish bilan. O'zbekistonda bo'lgan biron bir tabiiy ofat yoki ijtimoiy yoki umuman hattoki endi faqat jinoiylarni beradi, jinoiylar u haligi bo'lsa alohida o'zini ko'rsatuvlari bor. A, yo'q, endi u Toshkentda bo'layotgan jalani ko'rsatmasligi balki ayni ko'rsatib nima qilamiz, hamma o'zi derazadan ko'rib oladi desa kerakda. Endi bunaqa narsalar qanaqa qilib derazadan ko'rib olish mumkin? Derazadan man bir ko'raman 100 metr, 150 metr joyini. Shunaqa emasmi? Har qanaqa odam ham shunaqa. Bu shahar joyida umuman 100 metrni ham ko'ra olmaydi. Unda nima uchun ko'rsatmaydi? Bizlarda shunday tushuncha hosil bo'lgan nazarimda, ularni ko'rsatsa bizdagi tabiiy ofatlarni go'yo bu O'zbekiston uchun minus bo'ladi. Olim teletomoshabin Baxtiyor Isabekov edi. Tushunmadim baribir. Balki O'zbekiston televideniyasi tizimida ishlagan jurnalist tushuntirib berar. Shunday umid bilan gap boshlasam, Malohat Eshonqulova jurnalist emasmi? Javob o'rniga o'zi savol bera boshladi. Hammani qo'lida bel kurak. Ko'chada yuribdi, tizzasigacha shimini shimarib qo'yibdi. Nahotki mana shu oddiy bir holatni yo axborotda, yo davrda, yoki bo'lmasam biron bir ko'rsatuvdan bir narsa qilish ham xavfli bo'lsa. Ijtimoiy xavfliligi bormi buni? Davlatga aloqasi bormi buni? Kechagi jala endi kecha bo'ldi. Bilmayman, balki bugun axborot berib yuborar. Lekin mana G'allaorolda sel oldi, boshqa joyda bo'ldi. Keyingi kunlarda shu O'zbekiston televideniyasi o'sha sellarni ko'rsatdimi? O'zingiz aytgandek davlatda aybi yo'q. Tabiiy ofat bu. Shu tabiiy ofatni yoritish uchun ham mulohaza qilib ko'rishadi. Shuni yoritish uchun ham tepadan qandaydir ishora bo'lishini kutishadi-da. Hozir shunaqa holatga tushib qolganda jurnalistlar, agar erkin mavzu tanlayman desangiz, jurnalist kamerasini yo qalamini ko'tarib, bir mavzuni erkin ravishda yoritmoqchi bo'lsa, Xushbek Haltaksmadi. Ular shundan zada bo'lib qolgan. Shuning uchun ham imni ishorani kutadi. Qachonki topshiriq bo'lsa, harakatga tushadi. Bitta aytaylik, bir transport bo'lsa, shuni bir mirvandiga o'xshaydi. Telejurnalist teletomoshabin Malohat Eshonqulova edi. 26 aprel kungi axborotni hamma ishni yig'ishtirib qo'yib, ataylab kutib ko'rdik. Yo'q, ko'rsatishmadi kecha Toshkentda qo'ygan jalani. 22 aprel kuni paydo bo'lgan xabarga qaraganda, O'zbekiston kelgusi 6 yil ichida 2018 yilgacha to'la raqamli televideniyaga o'tadi. Raqamli televideniyaning hozirgisidan yaxshi tomonlari juda ko'p. Hammasini tushuntirib berardim-u, to'g'risi o'zim ham tushunmayman-da. Tushunganim, tushuntira oladiganim jihati bitta. Raqamli televideniyada tasvir va ovoz favqulodda tiniq bo'ladi. Lekin
tez orada mazza qilamiz ekan deb o'zbek tomoshabini xomtama bo'lmay tursin. Telesignal raqamli bo'lsa ham, uni qabul qiladigan televizoringiz raqamli bo'lsa ham, tasvirchining kamerasi ko'zidan xotinlarning kapron paypog'ini yechib qo'ymasalar, tasvir tiniq bo'lmaydi. Hamma gap o'sha paypoqda qolganini sezyapsizmi? Shu'rinda qisqa bir e'longa e'tiboringizni tortmoqchimiz. Praga yozgi vaqtga o'tishi munosabati bilan 25-martdan eshitirishlarimiz uzatiladigan radio to'lqinlarida ba'zi o'zgarishlar ro'y berdi. Toshkent vaqti bilan tongi soat 7 dan 8 gacha 9855, 12025, 15145 qisqa to'lqinlarda. Tongi soat 8 dan 9 gacha 12025, 15145, 17770 qisqa to'lqinlarda. Kechki soat 7 dan 8 gacha 7555, 12005, 13615 qisqa to'lqinlarda. Kechki soat 8 dan 8:30 gacha 864 o'rta to'lqinda. Kechki soat 9 dan 10 gacha 7485, 7555, 9760 qisqa to'lqinlarda ozodlikning eshitirishlarini tinglab borishingiz mumkin. Ozodlik to'lqinlarida endi sizni erkin mikrofon eshitirishning navbatdagi sonini tinglashga taklif qilamiz. Erkin mikrofon eshitirishga Andijon viloyatidan qo'ng'iroq qilgan xususiy tadbirkor plastik kartochkalar va terminallar bilan ishlashning u kabi ishbilarmonlar uchun noqulaylik tug'dirayotgan bir jihati haqida fikr bildirishni istadi. Uning so'zlariga ko'ra, tadbirkorlar mahalliy hokimliklar tomonidan plastik kartochkalarda savdo qilishga majburlanmoqda. Ammo bu majburiyatga bo'ysunish tadbirkorlar uchun qimmatga tushmoqda, deydi ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka so'zlagan bu tinglovchi. Bizda hokimiyat nalog plastikka savdo qilinglar deydi. Lekin biz plastikka savdo qila olmaymiz. Agar savdo qilsak, bankrot bo'lamiz. Mana shu firmani besh temirdan olib kelamiz. Bizga 14500 so'mdan beradi. Naqd pulga. 1.5 million yo'lkira qilamiz, 1700 ta shifr keladi. Buni dollarga chiqarganda 1250 so'mga to'g'ri keladi. 15850 so'mga tushadi xarajat. 1 dollar shifrni klient mashinasiga yuklab chiqarib olsak, 55 so'm bizga pul qoladi. Agar naqd pulga savdo qilsak, endi agar peresimaga bo'lsa plastikka savdo qilsa, bizda banka 14500 so'm pulni o'tkazib berganligi uchun, yillar firmani sudga o'tkazib berganligi uchun 290 so'm pul oladi. Bir dona shifrga. 2% oladi-da 1250 so'm yo'l kira, 16175 so'mga tushadi xarajat. Endi sotilish narxi 16400 sotsak, 265 so'm bizga pul qoladi, qiyam mehnatimizga. Banka 290 so'm oladi. Agar naqd pulga sotayotgan savdogar narxini jinga tushirsa yoki bo'lmasa shifrdan sal ko'proq ismi chiqib qolsa, plastikka sotayotgan savdogar bankrot bo'ladi. Tushunyapsizmi? Endi yana bitta eng asosiy muammo shundaki, bu haligi 2%, masalan, men undan pul o'tkazsam 2%, u dealer zavodga o'tkazsa 2%, zavod zapkasi 2% bo'lib, 4-5 marta qo'ldan qo'lga o'tgandan keyin haligi mush ketdi bo'lgandan keyin u 8-10%ga aylanib qoladi. Shuning uchun albatta hozir eng krayniysi savdogar. Savdogar ishida nimaga qimmat beryapsan, nimaga 8-10% kipatga qo'yib beryapsan deysa, jarroh savdogar olaveradi. Shuning uchun albatta mana berayotgan banki olayotgan 2%ni bekor qilish kerak. O'zbekiston bo'yicha bu bitta rayon yoki viloyat hududida buni hal qilib bo'lmaydi. Chunki bekor qilinganda naqd pulga olayotgan bilan telefoniga olayotgan narx qiynatadi. Aslida bo'lsa davlatni xohishi, masalan bizni ham xohishimiz, bankiga topshirishimiz kerak, qilib o'tishimiz kerak. Agar shu olmasa biz ana shu yo'lni tutamiz. Men masalan naqd pulga savdo qilaman, agar naqd pulga kelmasa men bankrot bo'laman. Andijon viloyatidan qo'ng'iroq qilgan xususiy tadbirkor ismi sir qolishi sharti bilan ayni paytda plastik kartochkalar va terminallar bilan ishlash u kabi ishbilarmonlar uchun to'g'ri tug'dirayotgan noqulaylik haqida fikr mulohazalarini bildirdi. Erkin mikrofon eshitirishi davom etadi.
Erkin mikrofon eshitirishiga Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumani Arabbandi qishlog'i 5 chashma jamoa xo'jaligidan 28 yoshli Ural Jumayev bog'landi. Unga ko'ra 80 yoshli otasiga berib kelingan eng kam miqdordagi oylik pensiya qariyb 8 oydan buyon to'xtatib qo'yilgan. Uning so'zlariga ko'ra, otasiga ayni paytda 1 million so'mdan ortiq mablag'ni davlatga qarz o'laroq qaytarish majburiyati ham yuklangan. 2011 yil sentyabr oyidan beri pensiya to'xtatildi. Jumanov Mahmad vatan bo'ladi. Pushtaga telefon qilsak, pushtada yanvar oyi yo'q, fevral oyi. Fevral oyi ham yo'q, mart oyi ham yo'q deyapti. To'xtab qoldimi pensiya? Oshchi yo'q, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr, yanvar, fevral, mart, aprel, oltidan beri bir so'm pul kelgani yo'q. Otangizning yoshi nechida? 80 da. Qancha pensiya olardi? 96600 mi? Eng kam pensiyani olib kelgan. Endi nimaga to'xtatishibdi? Nima deyapti? U endi 20 yillik ish haqi so'rayapti, ish kuni. Tushunmadim. 20 yillik ish faoliyatiga oid bir ma'lumotnoma so'rayaptimi? Ha. O borib berdinglarmi? Yo'q, arxivda bir kreda soladi. Arxiv prezident qaror chiqargan, endi vatan sandalidan bitta javob bersin dedi. Ular so'rayotgan davrda qayerda ishlagan otangiz? Otam 1952 yil traktor degan ekan. 3 yil sentyabr oyi armiyaga borib, armiyada ishchilik xizmat qilgan ekan. Undan keyin 2 yil Nartikarlikda ishlab, olmışınki yıllarımı mal baktan atan, nasıl hesabızı malını baktan atan. Ve o tezi mehnat daftarçası bulgan mı? Bulgan mı, bulmadan mı? Yok bu hacer. Bu her bir arşivde dokumenti buladı ki onunla. Nema dedi arşiv? Arşiv bilmeyiniz dedi, bu dokumentler yok dedi, bilmiyorum. Buna yarışa onun üstüge istençilerek karzam kutluydu, o kunde karz buladı mesela. Kanca karz buldu o tezi? 1 milyon 800'ü kanca bir yer duydu şu. A mehnat daftarını top olmayapsılar? Yo'q, mintaqalarim topilmayapti. Erkin mikrofon eshitirishiga Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumani Arabbandi qishlog'idan bog'langan 28 yoshli Ural Jumayevning so'zlari edi. Ozodlikka pensiya muammolari bilan bog'liq murojaatlar bilan ko'plab tinglovchilar bizga qo'ng'iroq qilmoqdalar, SMS yo'llamoqdalar. Ozodlik muxbirlari bu vaziyatni muttasil ravishda kuzatmoqda, xususan Ural Jumayev tilga olgan vaziyat bo'yicha ham ma'lumotlar olishga va rasmiylar fikr mulohazalarini o'rganishga urinishda davom etamiz. Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanidan bog'langan yana bir tinglovchimiz 53 yoshli Xudoyberdi Ko'kmurodov esa 2 yil muqaddam o'z joniga qasd qilgan 30 yoshli o'g'liga nisbatan adolatsizlik bo'lgani haqida so'zladi. U kishi tuhmat bois o'g'li o'z joniga qasd qilgani va buni isbotlashga barcha dalil isbotlari bo'lishiga qaramay, 2 yildan buyon huquq-tartibot idoralari ostonasida sarson qolayotganini iddao qilmoqda. Men mana 2 yil bo'ldi hozir. Endi yuqorida emas, bu yerda pastdagi nima mansabdorlar umuman bajarmaydi-da ishlarni. 2010 yılda meni bir oğlum tuhmatdan özüge özü kasıp yaptı. Tuhmatlıgın ispatlayıcı hizmetlerim var, mana falan kadar. 12 yıl bu kuşu hamurda rukkalıttı. Katta kağası, bula tuhmat kılıp kirekti, oğlum içinde zimde kalıp düşünmen erken dinşerdi, hamurda erken dinşerdi. Ben bunu tüşürken Süleyman başarı kılamak, ulan ona tüşürken az bulmaydı. Balım bu yaptı kötüleme, hemen ciddi termeşlerinden gibi özünüzü atıp yaptı. Oğlum ben bunu prokuratörüge diremem. Hamiladorlikni aniqlashni beraman va hamiladorlikni aniqlagandan keyin shu paytida ko'radi 26 hafta tutkunlik bo'lib chiqadi hamlasi. Endi qanday bo'ladigan bola tug'ilsin deydi, dinka qilinadi deydi. Bola 2010 yilning 20 iyul kuni kechasi bola tug'iladi. Keyin men borib Rabbimdan o'zim ko'raman, tug'ruqxonadan, yana prokuraturaga boraman. Bola deydi, endi deydi 1 yilga yetgan deydi, biz deydi buni deb tekshiramiz. Men shu kunda antiqlik bilan kutaman 2011 yil 20 iyulda. Bilmiyman, hech qanday javob bo'lmadi, deb hech qanday chora ko'rilmadi. Lekin prezident quloq soladi degan umiddaman. Chiqish imkoni bo'lsa, har qanday ishlarni hal qilganlarini eshitganman, lekin ular hech chiqish ularish imkoni bo'lmayapti. Sizlar mas'ul emassizlar, haqiqatan. Lekin men tushmagan jondan umid, mana bitta masalan hayvon ham bolasini birga bo'lsa umidini uzilmay, ayrilmay yotadi deydi. Baribir voyaga yetib qolgan bola 87 yil tug'ilgan edi, kasbiga tuquvchi edi, ham ustalik qilaydi, oilaviy narsalarga bir shunday bir Ozodlikning erkin mikrofoniga Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan bog'langan Xudoyberdi Ko'kmurodovning murojaatlarini eshitdingiz. Eslatib o'tamiz, ushbu rokun ostida bildirilgan fikr mulohazalar va ma'lumotlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Bularning hammasi tinglovchilarimizning ko'z qarashlari ifodasidir.
Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. Plus 42 06 02 61 27 13 yoki 42 07 73 26 72 30. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring. Sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting. Guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Plus 42 06 02 61 27 13 yoki 42 07 73 26 72 30. Shu bilan kechki dastur o'z nihoyasiga yetdi. Uni Pragadagi studiyadan men Barnoanvar olib bordim. Yana shu to'qlarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling. Xayrli tun.